Hozir taqdirlash marosimi bo'lib o'tadi. Shuning uchun tezlik bilan Pro Liga 2022 bannerlari olib chiqilyapti. Muxlislar turli tashkilotlardan kelishgan. Oddiy muxlislar desak to'g'riroq bo'ladi. Nima farqi bor qayerdan kelishgani? Muhimi ular Andijon jamoasini qo'llab-quvvatlash uchun mana shu stadionga yetib kelishgan. Sovuq kun, sovuq davomida qor yog'ayotganligi haqidagi ko'pchilik xabarlarni ko'rgandirsiz. Albatta, tog'li hududdan chiqadigan havo Andijonga ham ta'sirini o'tkazadi. Katta indamaydiga. Dortmund bu yog'i. Bu Superliga g'olibi ham bunchalik nishonlamagan. Salyut otilgandi-ku, lekin bunaqa darajada feywerk, bunaqa darajada performance. Shu muxlislar haqqi hurmati o'ynadi o'z o'yinchilar. Oxirigacha so'nggi daqiqalarda necha marotaba comeback qilib olgan Andijon. Futbol muxlislarsiz g'arib ekanligini pandemiya davrida ko'rdik. Va muxlislar stadionga qaytishi bilan butunlay uning shukuhi ham qaytdi. Bo'ldi, muxlislar bilan ximiya bo'lib o'tdi. Endi asta-sekin o'zlarining joylariga ko'tarishlar kerak.